Aras gapirib yig'lating mayli. Yolg'on bilan chalg'iting bo'ldi. O'z-o'ziga yetadi dardi yuragimda. Oxiratmang bo'ldi. Yomon bo'lsam tepkilab keting, eplasangiz turtkilab keting. Yuzimga loy surtkilab keting, yuragimda. Oxiratmang bo'ldi. Do'stingman deb o'ynashmang axir. Dushmanga choq kavlashmang axir oqibatla quvlashmang axir yuragimda. Og'ritmang bo'ldi. Kimligingiz bildirib qo'yib, ishni tagdan tindirib qo'yib, ishonchimni sindirib qo'yib, yuragimni og'ritmang bo'ldi. Mung tishlaydi tilim benajot, ammo ichda dil yig'laydi dod boshim kesing bo'lsangiz jallot, yuragimni og'ritmang bo'ldi. Bir parcha go'sht temirdan emas. Yoqavermang ko'mirdan emas, mendan oling olsangiz ham qasd, yuragimni og'ritmang bo'ldi. G'amlar ortda qolishsin endi. Yonsa dardlar yonishsin endi, baxt bilan ham tanishsin endi, yuragimni og'ritmang bo'ldi. Yuzakiga hurmat qilmanglar, ortimdan so'ng g'ibat qilmanglar, yaralangan qalbim tilmanglar, yuragimni og'ritmang bo'ldi, yuragimni og'ritmang bo'ldi.